Assalomu alaykum. Ortda qolgan yil Andijon suv ta'minoti MChJ uchun mas'uliyatli va katta imkoniyatlar davri bo'ldi, desak mubolag'a bo'lmaydi. Boisi hududlarni suvlashtirish, aholini toza ichimli suv bilan ta'minlash hamda oqova suv xizmatini ko'rsatish ko'lami har doimgidan ortdi. Tahlillarga nazar tashlaydigan bo'lsak, 45 ta obyektda 330 kilometr ichimli suv tarmog'i tortish, 38 ta yangi suv qudug'ini o'rnatish, 19 ta suv qudug'ini ta'minlash ishlari olib borilganligiga guvoh bo'lish mumkin. Buning natijasida 49,5 ming aholi ilk bor toza ichimli suv bilan ta'minlangan bo'lsa, 80 ming nafar aholining suv ta'minoti yanada yaxshilandi. Bu kabi xayrli ishlar tufayli aholining ichimli suv bilan ta'minlanish darajasi 84% ga yetdi. Viloyatimizda toza ichimli suv ta'minotini yanada shakllantirish orqali aholi turmush sharoitini yaxshilashga erishilmoqda. Bu borada davlat dasturlarining ahamiyati katta bo'lyapti. Birgina investitsiya dasturi doirasida 9 ta obyektda 89,9 milliard so'mli loyiha amalga oshirilgan bo'lsa, obod qishloq va obod mahalla dasturlari ijrosini ta'minlash orqali 31 ta mahallada 107,3 milliard so'm mablag' evaziga suv qurilishi ishlari bajarildi. Shu kunlarda barcha andijonliklarning diqqat e'tibori Yangi Andijon turar joy majmuasida bunyodkorlik ishlariga qaratilgan. Katta qurilish maydonida Andijon suv ta'minoti MChJ tomonidan ham istiqbolli loyihalarga qo'l urilgan. Buning uchun Paxtakor va Munduz ichimli suv inshootlarida ta'mirlash ishlari amalga oshirilib, 40 kilometr masofaga markaziy ichimli suv tarmog'i qurish ishlariga kirishildi. Davlatimiz rahbari Andijon viloyatiga tashriflari davomida hududda sayyohlik salohiyatini oshirish yuzasidan ko'rsatma berib, bu boradagi loyihalar bilan yaqindan tanishadi. Ana shu jarayonlarda Xonobod shahrining avvalgi mavqeini tiklash, uni Farg'ona vodiysining sayyohlik markaziga aylantirishni bot-bot aytib o'tdilar. Prezident ko'rsatmalariga binoan Xontoq adirligida dam olish uylari qurilib, sayyohlikka oid loyihalarning dastlabki bosqichlariga tamal toshi qo'yildi. Tan olish kerak, har qanday maskan suv bilan obod. Andijon suv ta'minoti MChJ tomonidan 4,8 milliard so'm mablag' evaziga viloyatning eng baland qismida qurilgan dam olish manzillarini toza ichimli suv bilan ta'minlash ishlari bajarildi. Butun respublikamizda bo'lgan kabi Andijon viloyatida ham tadbirkorlik faoliyatini qo'llab-quvvatlash, buning uchun yetarli sharoit yaratish ishlari kengayib bormoqda. Hozirga qadar har bir shahar va tumanlarda kichik sanoat hududlari barpo etilib, ularda tadbirkorlikning o'nlab turlari bo'yicha loyihalar amalga oshirildi. Bu xayrli ishda faol ishtirok etgan Andijon suv ta'minoti MChJ tomonidan Xo'jobod, Oltinko'l va Ulug'nor tumanlarida 2 dona suv qudug'i, 4,5 kilometr suv tarmog'i va 2 dona suv inshootini qurish ishlari amalga oshirildi. Natijada kichik sanoat hududlarida ichimli suv ta'minotiga bo'lgan ehtiyoji to'la qondirildi. Tadbirkorlik sohasidagi islohotlarning davomi bo'lmish, yoshlar kichik sanoat hududlarida ham eng avvalo manzillarga toza ichimli suv quvurini olib kelishga e'tibor qaratildi. Buning uchun 19 ta obyektda 37 milliard 810 million so'mlik loyiha amalga oshirildi. Viloyatimiz tom ma'nodagi bunyodkorlik maydoniga aylangan. Qay bir manzillarga qaramang, qurilish jarayonlariga duch kelasiz. Ayniqsa aholini uy-joy bilan ta'minlash maqsadida barpo etilayotgan ko'p qavatli turar joy majmualari yuzlab hamyurtlarimiz uchun haqiqiy baxt koshonasiga aylanmoqda. Shu sharoit jumlasiga uning ichimli suv bilan ta'minlanganlik darajasi ham kiradi. Bu faoliyat turi ham Andijon suv ta'minoti MChJ jamoasi zimmasiga katta vazifalarni yukladi. Olib borilgan sa'y-harakatlar tufayli 69 ta ko'p qavatli uylardagi 2200 ta xonadonlar sifatli ichimli suv bilan ta'minlandi. Yangi turar joy majmualarida amalga oshirilgan ishlar mavjud manzillarining e'tibordan chetda qolishiga sabab bo'lgani yo'q albatta. Shuning uchun kuz-qish mavsumiga tayyorgarlik jarayonida
39,3 kilometr ichimlik suv tarmog'i va 97 ta suv nasoslarida ta'mirlash ishlari olib borildi. Bu 78 mingdan ortiq aholi ichimlik suv ta'minotining yaxshilanishiga sabab bo'ldi. Amalga oshirilayotgan ishlar va erishilayotgan ijobiy natijalarning barchasi malakali mutaxassislarning uzoq yillik tajribalari natijasi albatta. Shu bilan bir qatorda jamiyatning zamonaviy texnik vositalar bilan ta'minlanganligi amaldagi ishlarning ko'lamini yanada kengaytirib, sifat jihatidan yuqori ko'rsatkichlarga erishishida muhim omil bo'lmoqda. Buning uchun 134 ta avtotransport vositalaridan unumli foydalanilmoqda. Texnik vositalar xususida fikr yuritilganida aytish lozimki, viloyatimizning ayrim manzillari toza ichimlik suv ta'minotiga ega emas. Ya'ni ba'zi mahallalarga toza ichimlik suvi maxsus suv tashuvchi transport vositalari orqali yetkazib beriladi. Shu yili Andijon viloyati u suv ta'minoti AJ tomonidan 5 ta zamonaviy maxsus avtomobillar bilan ta'minlanishi ta'minotdagi uzluksizlikka sabab bo'ldi. Qolaversa, favqulodda holatlar yuzaga kelgan paytda aholiga suv yetkazib berishning muqobil turidan foydalanishda ushbu avtomobillar qo'l kelmoqda. Tahlillar shuni ko'rsatmoqdaki, jamiyat oldida amalga oshirilishi lozim bo'lgan ishlar hali bir talay. Toki toza ichimlik suv yetib bormagan bitta ko'cha, bitta xonadon mavjud ekan, demak, bilingki, bu borada bajarilishi mumkin bo'lgan vazifalar ham bisyor. 2022-yil ana shu vazifalarni ijrosini ta'minlash uchun yangi imkoniyatlar eshigini ochishi shubhasiz.